Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan Yunusobod tumanida fuqarolardan qo'shtirnoq ichida soliq yig'ib yurgan firibgar qo'lga olindi. Bu haqda bosh boshqarma axborot xizmati xabar berdi. Insonlarni aldab, noqonuniy yo'l bilan pul topish, o'rnatilgan me'yorlarni chetlab o'tib o'zboshimchalik bilan ish tutish har qanday jamiyatda ham qoralangan. Afsuski, oramizda halol mehnat va to'g'ri yo'ldan qochib odamlar ishonchini suiiste'mol qilib kelayotganlar hamon uchramoqda. Misol uchun, Toshkent shahrida yashovchi fuqaro Yunusobod dehqon bozori atrofida joylashgan yer osti yo'lagida kiyim-kechaklar savdosi bilan shug'ullanayotganlarga mazkur hudud unga qarashli ekanligini, uning ruxsatisiz bu yerda ishlash mumkin emasligini ta'kidlab, savdo sotiq qilishga to'sqinlik qilgan. Bordi-yu kimda-kim bu yerda mahsulot sotmoqchi bo'lsa, har oyda 250 AQSh dollari miqdorida pul berilishini talab qilgan. Joriy yilning noyabr oyi boshlarida bir necha fuqarolar tomonidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat kelib tushdi. Mazkur murojaatda Toshkent shahri Yunusobod tumanida joylashgan Yunusobod dehqon bozori atrofidagi yo'ymalarda Layla ismli fuqaro tamagirli yo'llari bilan pul undirib, savdo-sotiq qilishga to'sqinlik qilayotganligi haqida murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish jarayonida haqiqatdan ham Layla ismli ayol fuqarolardan tamagirli yo'llari bilan pul undirib, agar pul bermasa savdo-sotiq qilishga to'sqinlik qilayotganligi aniqlandi. Mazkur holatga oydinlik kiritish maqsadida tezkor tadbir amalga oshirildi. Tezkor tadbir jarayonida Layla ismli ayol fuqarolardan 200 dollar miqdorida pul olayotgan vaqtda dalil ashyosini qo'lga tushirdi. To'plangan hujjatlar qonuniy baho berish maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasiga topshirildi. Olib borilgan tergov harakatlari davomida aniqlanishicha, Layla ismli shaxs bir nechta fuqarolarga bozor atrofidan joy ajratib berish evaziga 2021-yilning fevralidan noyabr oyiga qadar 73 million so'm miqdordagi pul mablag'larini o'zlashtirib olgan. Shu Yunusobodda eshitdim, shu yerlarda joy bor, borsangiz dedi. Keyin qidirib kelib, shu sabab Yunusobod keldim. Shunda qarasam, o'zim joy turgan ekan, shu joyni surishtirsam, shu opani kelib chiqdi. Joyingizga ishlasak bo'ladimi desam, bo'ladi dedi. Necha pul deganimda 1,5 milliondan boshladi, 1,5 million berasiz dedi. 1-2 oycha 1,5 million ham berdim. Keyingi oylardan uji keyin har bitta stolga 1,5 million ham berasiz dedi. Xullas 5 million berib ishlab kelyapman shu paytgacha. Mart, aprel 1,5 million qolganiga. Oyiga. Ko'tarmas chiqib ketding. 6 million, 7 million klient bor deyurdi dedi oxirgi payt. Har 10-chi yilga beraman deb pulni. Joyda pul kechikib qolsa, berolmasam joyda bo'shating deydi. Men boshqa odam qo'yaman deydi. Men endi uncha mol olib qo'ygim qayga boram, mol sotish deb. Joyimni kim har kuni keladi. Bittang mendan emas, har kuni keladi. Bizning joylar bor, shulayki. Aybimni tan olaman. Shu 7-8-yil kuni bu ayol bilan ko'rishganman. Gaplashganmiz. Bulardan o'sha savdo qilish uchun o'sha 200 dollar pul so'raganman, beraman deganlar. O'sha 200 dollarni olayotgan paytimda o'sha bu xodimlar tomonidan to'xtatilib, shu yerga olib keldim. Qilgan ishimdan afsusdaman, adashdim. Uzr so'rayman. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. O'z boshimcha zo'ravon fuqaro endi qilmishiga yarasha qonunchilikda o'rnatilgan tartiblarga asosan sud oldida javob beradi. Mazkur holat yuzasidan Laylo ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi A bandi, ya'ni firibgarlik jinoyati bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Unga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlandi. Hurmatli fuqarolar, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz u yuqoridagi kabi holatga duch kelsangiz, vaqtni boy bermay, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, yaqin oradagi ichki ishlar bo'limiga yoki 102 raqamiga murojaat qiling. Qonunchilikda belgilangan me'yorlarga amal qilishni unutmang.